To'g'risi, uning yoshi mendan katta. Lekin uni men sevdim. Yurakka buyruq berish qiyin ekan. Sevgi yosh tanlamas ekan. Na iloj, taqdir ekan. U mendan 10 yosh katta. Ba'zilar kuladi, ba'zilar ahmoq deydi. Lekin ular bilmaydi. Men birinchi marta o'zimni tirik his qilganim aynan uni sevganim uchun. Uning nigohi tinchlik, uning ovozi xotirjamlik. U menga o'rgatdi. Muhabbat yoshga emas, yetuklikka qaraydi. Men unda shunchaki ayolni emas, hayotning o'zini ko'rdim. U kechani ertasiga bog'lay oladigan ayol. Men esa hali tong bilan orzu qilishni o'rganayotgan yigitman. Balki shuning uchun ham men uni sevib qoldim. Chunki u mening hali topolmagan sokinligimni o'zida topgan edi. Sevish gunoh bo'lsa, ayting. O'ttiz yosh. Boshqalar uchun bu shunchaki raqam. Ammo men uchun 10 yil tajriba, 10 yil sabr, 10 yil kuch. Ba'zan u jim turadi. Men esa ko'zlardan so'z o'qiyman. Chunki har bir nigohida men uchun javob bor. Men sizni sevaman. Har kecha, har tong men uni o'ylayman. Bu sevgimi? Balki yo'q. Balki bu hayotning o'zi menga bergan saboqdir. Kimdir o'ylashi mumkin. Undan katta ekan u yoshi. U mendan katta. Ammo men hislarimdan kichik emasman. Ehtimol bizning hikoyamiz tugamas. Lekin men bu sevgi uchun minnatdorman. Chunki u meni bir umr o'zgartirdi. Jim holatda, lekin abadiy.